Assalomu alaykum hammaga. Ro'za, ramazonlar bilan charchamayapsizlarmi? Xudo xohlasa, inshaalloh, bugun Makkadan, umradan hoji akalarni kuzatib qo'yamiz, inshaalloh. Allohni panohida yaxshi yetib olishsin hammalari. Yo, assalomu alaykum, hoji buva, charchamayapsizmi ibodatlar bilan? Yo'q, Allohga shukur, Allohga shukur, behisab shukur Allohga. Qalay, bu Atlas Travel yaxshi kompaniyamikan? Sizga nimalari ma'qul keldimi, hamma narsalari? Mana гостиница lar, yeb ichish ovqatlarimiz. Yaxshi, rahmat, Alloh rozi bo'lsin qo'g'ir bolalardan shu yerdagilarga. Mana 28i ketamiz deb ketolmay qaytib keldik, dag'in mana kirgizib joyni berib oppoq гостиница ga. Mana tomoqlardan qiynalganimiz yo'q, choydan qiynalganimiz yo'q. Allohga shukur, mana shu tug'anlar bor ekan, shularga rahmat. Kompaniyalardan rozisizlar, a? Rozimiz kompaniyalardan. Mana shunday tayyorlab, shunday qarayversin, rahmat. Hech nemamiz yo'q biz. Mana shu eson omon uyga yetib olsak, mana ziyoratlarni qildik Allohning yo'lida. Rahmat, mana shu yerdagi bordiga rahmat, xizmatni qildi. Mana oppoq shayshaplar tinimsiz tozalab turdi. Mana suv kengri, yuvinib taranib, kuniga tomoq, mana hozir sahar bilan завтрак, kechki iftor. Mana yaxshi, Allohga shukur. Salat turi bilan bari memeler yetishdi, tomoq osh yetishdi. Maqsadda bizdan hech nememiz yo'q bularga. Kamchiliklar bo'lmadi, a, Kamchilik inshaalloh. вообще bo'lgan yo'q. Rahmat sizlarga, Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling, Umringlar hoji buva. uzun bo'lsin.